طوبى لكم بمحبة الرحمن. Endi biz quloqimizga eshitadigan narsamiz, demak, halxona mavzusi. Halxona mavzusi bu dinni tushunmaydigan insonlar o'ylab topgan narsa. Ha, Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytdi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Biron bir nafs qayerda vafot topishligini bilmaydi. Bu mani halxona mana shu yerga qo'ygin deb yurishimiz, mana shu yerda aniq o'laman deganimiz bo'ladi. Biz 100 yil bitta joyda yashashimiz mumkin. Lekin jasadimiz qayerda qoladi? Alloh subhanahu va taolo biladi. Qayerda o'lamiz? Alloh biladi. Mana kechagi kunda bir voqea bo'pti. Alloh saqlasin bunaqangi johillikdan. Bir insonni bir ulug' odamlarni joyiga qo'yib qo'yishibdi. Bilmasdan, demak, go'rkovlar noto'g'ri joyga qo'yib qo'yishibdi. Hali joyi egasi kelibdi keyin. Olasan. Dafn qilib bo'lingan olasan. Xarajatini o'zim to'layman, boshqa joyga borib ko'masan. Bu qanaqangi jaholat bu? Alloh subhanahu va taolo avvalambor bizga aniq o'lishlikni nasib qilsin. Jasadimizni chiroyli janoza bilan dafn qilishligimizni Alloh subhanahu va taolo muvaffaq qilsin. Va biz vafot qiladigan bo'lsak, bizni o'ligimizni Alloh subhanahu va taolo mukarram qilib qo'ygan. Bizni o'ligimiz ko'chada qolmaydi. Alloh subhanahu va taolo mayitni haqqini tiriklarni zimmasiga yuklab qo'yib bo'lgan. Bizni tashvishimiz emas u. Biz yashab o'tdik, bo'ldi, vafot qildik, bizni tashvishimiz emas endi. Alloh subhanahu va taolo janozamizni o'qishlikni farz qilib qo'ygan insonlarga. Insonlarga farz janoza o'qish. Farz kifoya, farz. Hatto sunnat vojib deyilmadi, farz deyilindi. Insonlar o'qimay qo'ysin, gunohkor bo'lishadi. Gunohdan qochib ham o'qiydi insonlar. Takfin, takbir hammasi farz. Qarindoshlarimiz haqida, mahallamiz haqida bizni haqqimiz. Ular qo'yishadi bizni. Qayerga bo'lsa ham borib qo'yishadi. Alloh subhanahu va taolo mukarram qilib qo'ydi. Ha, bugun biz istirohat deymiz. Alloh subhanahu va taolo bizni saqlab qo'yib bo'ldi. Yana nimani tashvishni qilamiz? Bularning hammasi dinsizlikni orqasidan kelib turib chiqadigan narsa. Dinni aslini bilmaslik, dinni mohiyatini bilmaslik hammasi. Demak, bunga o'xshagan narsa, bu kayfiyatdagi amallarning hammasi dindan tashqari. Din bularni barchasidan bezordir.